Shayx Fawzon Saudiyadagi kibor ulamolar hay'ati a'zolaridan Hanbali mazhabiga oid inson. Alloh umrlarini uzoq qilsin. Lekin salafiy tushunchadagi ulamolarni ustozlaridan deyishadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Payg'ambar alayhissalom tahaddu tahabbu deganlar. Yaxshilik qilgan odamga yaxshilik qaytarish joiz. U mulk yoki pul ma'nosida oldi berdi qilsa bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta ayolingiz aka-ukalaringiz oldida hijob satrda yurishligi shart. Va alaykum assalom rahmatulloh. Kompyuter xonani nimaga ishlatishingizga bog'liq. Agar foydali narsalarga ishlatsangiz halol, qimor, harom xarish ishlarga ishlatsangiz undan topilgan pul harom hisoblanadi. Istixora namozi yaxshilik talab qilinadigan namoz. O'sha ikkita ishni o'rtasida hayron bo'lib qolgan odam to qalbi bir tomonga moyil bo'lgunga qadar istixorani o'qiyveradi. Uning aniq bir soni yo'q. Bittada hal bo'lsa, bitta bilan. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qur'oni Karimni yodlash usullari ko'p. Bir ustozga bog'lanish kerak. O'sha ustozning usuli bilan oson tarzda yodlashga harakat qilish kerak. Oz bo'lsa-da har kuni davomli bo'lishi yaxshi bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Sigaret harom, uni chekish gunoh, unga sarflangan pul isrof bo'ladi. Lekin tahorat sinish hukmiga buning aloqasi yo'q. Tahorat najosat chiqishligi bilan sinadi, kirish bilan emas. Va alaykum assalom rahmatulloh. Umidsizlikka tushish bu iymonni zaifligiga ishora. Aqidani o'qish kerak, o'rganish kerak. Doim Allohni zikr qilib, umidni Allohdan uzmaslik kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Yo'q, asr namoziga 10 minut qolganda peshin namozining 10 minut vaqti qolgan bo'ladi. O'sha vaqtda tezda peshin namozini o'qib olish kerak. Tik turib yoki o'tirib namoz o'qiy olmaydigan odam yotib ishora bilan namoz o'qiydi. Bu namoz qazo, farz, sunnat, nafl namozlariga, ya'ni o'taveradi. Do'stingizni gapida bir ma'noda jon bor. Alloh xohlaganini jannatga kiritadi, lekin shu bilan birga namoz o'qimaganlarni jannatga kirmasligi to'g'risida alohida oyatlar ham nozil qilgan Alloh. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta, shom namozigacha asr namozini o'qisa bo'ladi, lekin kechiktirish makruh. Imkon qadar vaqtida o'qish kerak. Vaqtida o'qiy olmay qolsa, shom kirgunga qadar asrni o'qib oladi. Nikohda kuyovdan tashqari eng kamida ikkita erkak bo'lish kerak. Agar bo'lmasa, bitta erkak va kelindan tashqari ikkita ayol bo'lishi shart. Bundan kam bo'lsa, nikoh bo'lmaydi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Xutbah namozini o'qib, darhol uxlaysiz. Keyin bomdodgacha bo'lgan vaqtda qaysi vaqtda tursangiz ham tahajjud vaqti bo'laveradi. Eng afzal vaqt bugungi kunlarda soat 3. Inson eski qilgan gunohlariga tavba qilsa, o'sha gunohlarni qilmagandek degan ma'noda hadis bor. Shuning uchun so'ragan odamlarga ibrat bo'lib qolmaslik uchun ichmaganman desa bo'laveradi. Siz ham foyla borib o'sha ayol bilan bir uchrashib qo'ying. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tahoratda a'zolarni ko'pi bilan 3 marta yuvishlik sunnat. Undan oshib ketsa bid'at bo'ladi, sunnatga xilof bo'ladi. Suv isrof bo'ladi, vaqt isrof bo'ladi. Mulla so'zi mala'a so'zidan olingan deydi arablarda, to'lgan degan. Ya'ni ilmi to'la odamga mulla deyiladi. Kitob yuklangan eshak deyatganlar aslida o'zi kitobsiz eshaklardir. Va alaykum assalom rahmatulloh. Astag'firulloh va atubu ilayh. To'g'ri. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qur'on Allohning kalomi, maxluq emas. Amallarni qabul qilish Alloh subhanahu va taoloning ixtiyorida. Roza uchun alohida, namoz uchun alohida hisob kitob bo'ladi. Namoz o'qimagan roza tutsa, rozasi qabul emas deyish mumkin emas. Va alaykum assalom rahmatulloh. Aqiqani go'shtini o'zi uyi egasiga yedirish kerak. To'g'rirog'i bolani onasiga yedirish kerak. Farzand ko'rganda vitaminlari kamayib ketganligi uchun onani yaxshi boqishlikka o'sha go'shtdan foydalansa yaxshi bo'ladi.
Vaalaykum assalom va rahmatulloh. Til o'rganish insonning tabiatiga ta'sir qiladi. O'shal uchun bid'at ahlidan imkon qadar til o'rganmaslik kerak. Zarurat bo'lib boshqa odam topilmagandagina ehtiyot bo'lib o'rgansa bo'ladi. Namozda qo'lni quloqqa tekkazish ikki qo'l quloq barobariga yetganini sezish uchun amalga oshiriladi. Asli sunnat amal emas, lekin sunnatni amalga oshirishligini tasdiqlash uchun qilinadi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Kumush zanjir, zirak, shunga o'xshagan narsalarni erkak kishi taqishi joiz emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sotiladigan narsalarni ustiga qancha miqdorda pul qo'yishlikni bozor belgilaydi. Muhimi yolg'on gapirmaslik kerak, harom narsa sotmaslik kerak. Soqol o'stirishlikka qandaydir dorilar surtib o'stirishlik taklifi yo'q. O'skanini qo'yishlik kifoya qiladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Nikoh o'qilayotganda domla ham guvohlardan biri sifatiga o'tadi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bahona qidirsangiz, bahona topasiz. Imkon qidirsangiz, imkon ham topasiz. Maturidi va ash'arilar orasida deyarli farq yo'q. Umumiy ma'noda 6 dona farqni ulamolar sanashgan. U farqlar ham faqat lafziy ma'noda bular ahli sunnaning imomlari. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Zulm ko'rgan odam qarg'asa, albatta qarg'ishi tegadi. Musulmon odam qarg'amasdan zulm ko'rgan paytida duo qilgani afzal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Erkak kishi soch soqolini tim qoraga bo'yashligi makruh, ba'zi ulamolar harom degan. Qizil xinaga qora aralashtirib bo'yasa, lekin joiz bo'ladi. Zarurat bo'lsa, albatta har kuni g'usl qilsa bo'ladi. Zarurat bo'lmasa, har kuni g'usl qilish oqibatida shamollab qolishi ham mumkin. Farz namozlarida qiroat paytida ko'z yumilsa, namoz buzilmaydi, lekin makruh hisoblanadi. Ko'zni yummasdan qiroat qilgan afzal. O'qishlarda fandan yiqilsa, o'z kuchi bilan o'tolmay pul berib o'tishlikka urinish harom pora hisoblanadi. Olgan ham, bergan ham gunohkor bo'ladi. Namozda jamoat bo'lishlik uchun 2 kishidan ko'p bo'lish kerak. Kamida 3 kishi yoki undan ortiq. 2 kishi jamoat deyilmaydi. Farz namozlari o'qib bo'lgandan keyin sunnatni farzga qo'shib o'qishlik shart degan gap yo'q. Albatta zaruriy ishlar bo'lib qolsa, ularni bitirib, keyin sunnatni o'qib qo'ysa bo'laveradi. Hafizahulloh fe bilan, v bilan emas. Hafizahulloh degani Alloh muhofaza qilsin degani, rahimahulloh degani Alloh rahmat qilsin degani. Ma'no ham lafz ham Rasulullohdan bo'lsa, u hadis. Ma'no ham lafz ham Allohdan bo'lsa, u Qur'on. Ma'no Allohdan, lafz Rasulullohdan bo'lsa, u hadisi qudusiy deyiladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ota-ona qiziga zakot bera olmaydi, garchi turmushga chiqib ketgan bo'lsa ham. Bergisi kelsa, kuyoviga bersa bo'ladi, faqat kuyov zakot olishga loyiq bo'lsa. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Bukmekerlik o'yinlari, Xbet kabi Forex kabi ijtimoiy tarmoqlarda pulga aloqador ishlar joiz emas. Agar 1000 marta aylantirib so'rasangiz ham, 1000 marta qaytarib aytaman, pora berish harom. Yiqitishga urunsa, fanni yaxshi o'qib topshirish kerak. Qasddan yiqitsa, ustidan yozish kerak. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Zarurat bo'lganda boshqa insonga qon berish joiz, faqat qon yoki boshqa a'zolar donorlik masalasini pul bilan hisoblamaslik kerak, ya'ni pulga sotmaslik kerak. Aslida aqiqa balog'atga yetguncha qilinadigan sunnat amallardan. Balog'atga yetgandan keyin aqiqa qilish shart emas. Agar bu jarayon rasmiy va qonuniy asosda amalga oshirilsa, albatta joiz. Nike kabi brendlar kiyimlari odatda sport kiyimi sifatida tarqalgan. Ularni kiysa bo'laveradi.
kiyimlerde başka din vekillerinin belgisi bulmasa caiz. Ve aleykümselam ve rahmetullah. Kur'an kitabını yastık astığı koyup uklaş, Kur'an'a nispeten bir hürmetlik buladı. Kur'an-ı Kerim'ni baştan balantırak, ya ki kindikten balantırak caiz koyuladı. حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي